Assalomu alaykum. Efirda odilsizlik ko'rsatuvining navbatdagi soni. Jinoyat ishlari bo'yicha Shayxon Tohir tuman sudi binosida tasvirga olinmoqda. Ko'rsatuvning ushbu sonida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi, ya'ni firibgarlik jinoyatini sodir etgan shaxsning jinoiy ishini ko'rib chiqamiz. O'rningizdan turing, sud kelyapti. Hammaga assalomu alaykum. Bugungi sud majlisini ochiq deb e'lon qilamiz. Bugungi sud majlisimiz ochiq sud majlis tarzida o'tkaziladi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 2-qism A, B bandlari bilan ayblash haqidagi Shamsi Fayzullaxo'ja Turg'un o'g'liga nisbatan jinoyat ishini ko'rib chiqamiz. Kotib, protsess ishtirokchilari haqida axborot bering. Bugungi sud majlisiga tuman prokurorining katta yordamchisi, himoyachi, sudlanuvchi, jabrlanuvchi va guvohlar hozir bo'ldi. Rahmat. Sud tarkibini e'lon qilaman. Jinoyat ishlari bo'yicha Shayxon Tohir tuman sudining sudyasi Hasan Ochilov bo'laman. Shuningdek, mazkur ishda davlat ayblovchisi, tuman prokurorining katta yordamchisi Sardor Ochilov ishtirok etyaptilar. Sudlanuvchining himoyachisi Justice Chamber advokatlik byurosi advokati Doniyor Shamsiddinov ishtirok etyaptilar. Sudlanuvchi, marhamat. E'tirozingiz yo'qmi sud tarkibiga? Yo'q. Jabrlanuvchi sizda? Yo'q. Marhamat, sudlanuvchi o'zingizni tanishtiring. Ism, familiya, o'chisi bo'lsa. İsmim Shamsi Fayzullaxo'ja Turg'un o'g'li, 8 may 1990 yılı Toshkent shahrida tug'ilganman. O'zbekiston Respublikasi fuqarosiman, oilaliman, bir nafar farzandim bor. Mas'uliyati cheklangan jamiyat Fayz Xadicha Group rahbari hamda ta'sischisiman. Millatingiz? O'zbek. Sudlanmaganmisiz? Muqaddam sudlanmaganman. Vakillik organlarida deputat hisoblanasizmi yo'q? Yo'q. Bo'lmasa yashash adresingizni ayting. Shayxon Tohir tumani, Bog'ko'cha mahallasi, 17-uy. Ayblov xulosasini olganmisiz? Olganman. Qachon olgansiz? 23 oktyabrda. Sudlanuvchining shaxsiga oid savollar bormi? Taraflarda prokuror? Yo'q. Advokat? Yo'q, ha? Bo'lmasam sizga huquqlaringizni tushuntiraman. Jinoyat protsessual kodeksimizning 46-moddasi bor. Birinchisi o'sha advokat xizmatidan foydalanish, ko'rsatuvlar berish huquqingiz bor. Dalillar taqdim qilishingiz mumkin, ko'rsatuv bermasligingiz ham mumkin va asosiysi sud qabul qiladigan qaror ustidan tegishli tartibda shikoyat qilish huquqingiz mavjud. Taraflarda sud majlisini tayyorlov qismi bo'yicha biror bir iltimoslar bormi? Davlat ayblovchisi? Yo'q iltimoslar. Advokat? Yo'q. Sudlanuvchi? Jabrlanuvchi? Hech kimda iltimos yo'q. Bo'lmasa sud tergoviga o'tamiz. Marhamat, davlat ayblovchisiga so'z. Ayblov xulosasi bilan tanishtiring. Avvalambor assalomu alaykum. Sudlanuvchi Shamsiyev Fayzullaxo'ja Turg'un o'g'li, 1990-yil 8-may kuni Toshkent shahrida tug'ilgan. Millati o'zbek. O'zbekiston Respublikasi fuqarosi. Ma'lumoti o'rta, vaqtincha ishsiz, oilali, bir nafar farzandi bor, muqaddam sudlanmagan. Toshkent shahar Shayxon Tohir tumani, Bog'ko'cha mahalla fuqarolar yig'ini, Bog'ko'cha mavzesi 17-uyda ro'yxatda turuvchiga nisbatan 29 dekabr 2020 yilda qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Shamsiyev 2020 yil 28 iyul kuni jinoiy sherigi 1997 yılda tug'ilgan fuqaro Sattorov Shahzod Bahriddin o'g'li bilan jinoiy til biriktirib, aldash va ishonchni suiiste'mol qilish yo'li bilan o'zganing ancha miqdordagi mulkini qo'lga kiritish maqsadida Toshkent shahar Shayxon Tohir tumani Maxtumquli Tor ko'chasida joylashgan 2 qavatli binoning oldida bo'la turib, shu yerda Getter Group MCJ xodimlarining ishonchiga kirib, MCJ'ning Tic-Tac, Nutella, Raffaello va Kinder nomli jami 79 million so'mlik qandolat mahsulotlarini sotib olish uchun buyurtma qilib, 46 million so'mlik qandolat mahsulotlarini qabul qilib olish mahsulot pullarini Shayxon Tohir tumani G'uncha mavzesidagi ko'p qavatli uylarning birida olib chiqib berishni va'da qilib, bergan va'dasini bajarmay, shu uyning orqa chiqish qismi orqali yashirinib, firibgarlik yo'li bilan qo'lga kiritilgan Getter Group MCJ'ning 46 million so'mlik qandolat mahsulotlarini naqd pullarga sotib, pullarni o'zlarining ehtiyojlariga sarflab yuborgan. Shunday qilib, Shamsiyev Fayzullaxo'ja Turg'un o'g'li o'zining qasddan sodir etgan harakatlari bilan firibgarlik, ya'ni aldash va ishonchsiz suiiste'mol qilish yo'li bilan bilga bir guruh shaxs tomonidan oldindan til biriktirib, o'zganing ancha miqdordagi mulkini qo'lga kiritish bilan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 2-qismi A, B bandlarida nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir etgan. Rahmat. O'tiring.
Sudlanuvchi, ayblovni mohiyati, mazmuni sizga tushunarlimi? Tushunarli. Tushungan bo'lsangiz, aybingizga iqrormisiz? Iqrorman. To'liq iqrorsiz, ha? Yaxshi, rahmat. O'tiring. Bo'lmasa, hurmatli taraflar, mana dalillarni tekshirish navbati to'g'risida sizlarning takliflaringizni eshitamiz. Marhamat, prokuror. Sudlanuvchining aybiga iqrorlik, to'liq iqrorligini inobatga olib, avval sudlanuvchidan, keyin ish bo'yicha guvohlardan tartib bo'yicha taftish qilishingizni so'rayman. Rahmat. Advokat? Sudga havola. Bo'ldi. Bo'lmasa sud o'z joyidan ajrim chiqaradi. Sudlanuvchining aybiga to'liq iqrorligini inobatga olib, birinchi sudlanuvchi, undan keyin jabrlanuvchi va ishdagi guvohlarni so'roq qilish va hujjatli taftish tarzida o'tkazadi. Bo'lmasa marhamat. Sudlanuvchini so'roq qilishdan boshlaymiz. Turing sudlanuvchi. Qani aytib beringchi, o'zi nima bo'ldi? Munona Azamat degan bola bilan ishlaydi, Abdurov bilan. Abdurov ishdan ketgandan keyin menga bu Azamat degan bola nomerini berdi. Azamat bilan ish faoliyatini yuritdim biroz. Undan keyin shu 79 millionlik molni zakazi qilganmiz, undan 46 millionni olib qolingan. Shag'antog'ur tumani Bog' ko'cha mahallasida Skvasnoy xotdan chiqib ketilgan binoning u tomonida. Qachon bo'ldi bu? 2020 yil 28-iyul. Taraflarda savollar bormi? Bor. Marhamat. Sattorov Shahzod bilan qachondan beri tanishsiz? 5-6 oydan beri. 79 million so'mlik qandolat mahsulotlarini kimdan olgansizlar? Mas'uliyati cheklangan jamiyat Gatter Group'dan. Nima maqsadda olgansizlar uni? Sotish. Bu o'zingizlarning magazininglar bormi yoki qanaqadir tijorat bilan shug'ullanasizmi? Nima maqsadda olgansiz o'zingizni? Tijorat bilan shug'ullanamiz. Pulini berganmisiz buni? Yo'q. Hozircha savolim yo'q. Marhamat, advokat sizdachi? Savolim yo'q. Xo'p, sudlanuvchi. Ikkita yuridik shaxslar, Gatter Group, MCC siz rahbarlik qiladigan MCC. Qanaqa qilib naqd pulda ishlardinglar? Yarmini naqdda, yarmini pul o'tkazish yo'li bilan ishlardim. Ha, ishlardim. Daromad menda naqd kirib keladi. Yaxshi. Gatter Group bilan olgan mahsulotlaringiz yuzasidan shartnoma rasmiylashtirilarmidi? Rasmiylashtirilgan. Mana shu oxirgi olingan mana 78 millionlik mahsulot olish bo'yicha ham shartnoma rasmiylashtirilganmi? Rasmiylashtirilgan. Nimaga unda 46 million so'mini berdi ular? To'liq bermadi mahsulotni. Molni yarmi, mahsulotni yarmini Maxtumqul ko'chasiga tushirganmiz. Qolganini Shayxontohur tumanida tushirish kerak bo'lingan. Bunaqa ishlab yurgan bo'lsangiz, mana 78 millionlik tovarni olib, 46 million so'mini olib ketishingizga sabab nima bo'ldi bunaqa? Qarz natijasida. Bir xil joylarga mol berganman, qarzga kirib qolganman. Shu qarzlarni yopish maqsadida. Biroz muddatdan so'ngra qilib berish maqsadida bularni olganman. Qarzga kirib qolgansiz. Nechi pullik qarzingiz bor edi? 46 million bularni. Aynan 46 millionlik. Xo'p, mana shu 78 millionlik mahsulot olish uchun necha pul oldindan to'lov qilib berdingiz? 15%. 15% uni. Uni pul ko'chirish yo'li bilan qildingizmi? Shunaqa. Sattorov Sherzod, sizda xodim bo'lib ishlarmidi? Xodim bo'lib ishlardim. Necha yildan buyon xodim bo'lib ishlaydi? 5 oydan beri. 5 oydan. Nima ish qilardi u? Vazifasi nima edi? Asosan kelgan mollarni qabul qilardi. Qabul qilish bilan shug'ullangan. Sherzod, mazkur rejalaringizdan xabari bormidi? Yo'q, hech qanday xabari yo'q. Lekin Sherzodga 2021-yil 9-fevralda hukm qilingan u. 168 bilan. Lekin meni buyrug'im bilan bajargan. Sizni buyrug'i bilan hech vaqo bo'lmagan, xabari bo'lmagan, hech vaqo. Xabari bo'lmagan. Xo'p, mahsulotni olib, qabul qilib olgandan keyin uyi boshqa tarafdan chiqib ketgan odam kim edi? Sherzod. Sherzod. Unga siz shunaqa buyruq bergansiz. Men buyruq berganman. Sherzod javobgarlikka tortilib sud hukmi chiqqan vaqtda siz qayerda edingiz? Turkiya davlatida edim. Nima uchun chiqib ketdingiz? Davolanish. Davolanishga. Nima kasalsiz? Bosh og'rig, buyrak xastaligi. Shu. Mahsulot olingandan keyin sotib turib chiqib ketdingizmi yoki sotmasdan turib chiqib ketdingizmi? Sotib turib. Sotib turib chiqib ketdingiz. Keyin Turkiya davlatidan qachon qaytdingiz? 2023-yil 6-oktyabr kuni. 6-oktyabr kuni qaytdingiz. Ha, o'sha kuni aeroportda nima? Sizni ushlashdi. Savollar bormi yana? Marhamat. Siz o'zingiz Turkiya Respublikasidan o'zingiz qaytib keldingizmi yoki sizni biron bir kishi chaqirib olishdimi yoki bir ushlab olib kelishdimi? O'z xohishim bilan keldim. Zararni bugungi kun holatiga, zararni to'liq qopladingizmi? To'liq qoplangan zarar.
Oldu tushunarli. Boshqa savolim yo'q. Bo'ldi, rahmat. O'tiring. Jabrlanuvchini ko'rsatuv berishga chaqiraylik. Marhamat, siz bu ish bo'yicha o'sha fuqaroviy da'vogar vakili deb topilgansiz. Marhamat, o'zingizni tanishtiring. İsmim Sharifim Rustam Zohiddin Baxtiyor o'g'liman. 1994-yil 14-oktyabrda tug'ilganman. Toshkent shahrida. Yashash manzilim Toshkent shahar, Sergeli tumani, Sputnik 3 mavzesi 16-14 xonadonda istiqomat qilaman. Millatim o'zbek, O'zbekiston Respublikasi fuqarosiman, ma'lumotim oliy. Bir nafar farzandim bor. Hozirda Gatter Group MCC masala cheklangan jamiyat rahbari hisoblanaman. 2018-yil iyun oyidan rahbar hisoblanaman shu yerda. Shaxsi bo'yicha tomonlarda savollar bormi? Savolim yo'q. Yo'qmi? Bo'lmasa sud sizni ogohlantiradi. Rasmiy ravishda yolg'on ko'rsatuv bermaslik, ko'rsatuv berishdan bosh tortmaslik to'g'risida. Agar yolg'on ko'rsatuv bersangiz, ko'rsatuv berishdan bosh tortsangiz, mazkur harakatlar jinoyat hisoblanadi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 238-240 moddalarida mazkur harakatlar uchun jinoiy javobgarlik nazarda tutilgan. Tushunarlimi? Tushunarli. Tilxat beriladi. Mana shu tilxat mazmunini o'qiysizda imzolab berasiz. Qani marhamat, aytib beringchi, nima bo'ldi? Haqiqatan ham bo'lgan voqea 2020-yilning yoz oylarida bo'lib o'tgan. Biz mana shu Fayziyev rahbarlik qilayotgan o'sha masalan cheklangan jamiyat bilan oldindan hamkorlikda ish qilib kelganmiz. Haqiqatan faoliyati ulgurji savdo bilan shug'ullanish. Bizani jamiyatimizning faoliyati qandolat mahsulotlarini ishlab chiqarish, o'sha Nutter, TikTok va boshqa shu kabi turdagi shirinlik va qandolat mahsulotlarini ishlab chiqarib, savdosi bilan shug'ullanish bilan shug'ullanamiz. Endi biz oldindan shartnoma asosida faoliyat ko'rsatib kelganmiz. Lekin bo'lib o'tgan voqea yuzasidan aytadigan bo'lsak, endi biz oldindan ishonchimiz komil bo'lganligi uchun oldimizda savdo bo'limimizda Abdurov ismli sotuvchimiz sotuv bo'limini bo'lim yetakchisi bo'lgan shular bilan aloqada bo'lganlar. Aynan shular orqali tovarlar yetkazib berilib, oldi sotdi masalalari o'sha pul ko'chirish yoki naqd pul ko'rinishida amalga oshirib kelingan. Keyinchalik Karimov Azamat ushbu lavozimga kelganidan so'ng bu sudlanuvchimiz ular bilan tanishganlar, telefon orqali bog'lanib va ko'rishganlar. Bizani xodimimiz Azamat, Karimov Azamat ular bilan ko'rishib gaplashib olishni va o'zini ko'rib gaplashib olgandan keyin tovarlar yetkazib berish masalasi bo'yicha kelishuv qilganlar. Va shundan keyin ko'rishib gaplashib olgandan keyin bir necha marta aloqada bo'lib turganlar. Oldin bir 153 million so'mlik tovar qandolat mahsulotini buyurtma qilganlar, keyin uni rad qilgan. Keyinchalik yana aloqaga chiqqandan keyin aloqaga chiqib Azamat aka bilan bog'lanib, Sharif Azamat bilan bog'lanib shu 80 million so'mlik atrofida mahsulotga buyurtma berishini bildirishgan. O'shandan keyin buyurtma qabul qilingandan keyin bu sudan uchun sheriklari bo'lgan ismi Sattorov hozir eslolmadim. Ishqi o'zini Sardor deb tanishtirgan. Azamat aka bilan ko'rishganda u sheriklarini Sardor deb ismi tanishtirgan va shu bilan aloqaga kirishini va shu bilan munosabatda bo'lishini tushuntirib o'tganlar. Keyin ikkinchi marta o'sha buyurtmadan keyin o'sha Sardor ismli ko'rsatilgan shaxs bilan bog'lanib Azamat aka buyurtmani bergandan keyin yetkazib berish bo'yicha kelishib olishgan. Bizning haydovchimiz Bo'riyev Asror o'sha Labo rusumli Damas'da tovarni yetkazib berish uchun bular aytgan manzilga yetib kelgan. Va u yerda o'sha 79 million so'mlik qandolat mahsulotlari bo'lgan va birinchi manzilda bularning ofisi joylashgan joy o'sha Shohxon Tohir tumani Beruniy bekatidagi ana mashhura o'quv kursini orqasida ofisda 46 million so'mlik tovarni tushirib olib qolishgan. Keyin ikkinchi shu yerda turgan paytida o'sha o'zini Sardor deb tanishtirgan shaxs yonida chet el valyutasi kupyurasi, ya'ni AQSh dollari borligini aytib, to'lov qilishini bildirgan. Keyin bizani shu haydovchimiz Asror aka biz chet el valyutasida nimani qabul qilmasligini, to'lovni va so'mda qabul qilishini aytgandan keyin o'sha Sardor ismli shaxs haydovchi Asror akaga mayli tovarni ikkinchi bo'lagini o'sha Shohxon Tohir tumanining g'uncha oldingi g'uncha kinoteatri oldida qabul qilib olib uydan so'm kupyurada to'lov qilishini bildirgan. Va ular rozi bo'lishgan, tovarni qolgan qismini birga olib ketishgan va voqea joyiga borgandan keyin tovar mashinada qolgan. O'sha 79 million so'mlik tovarni bir qismi 46 million yo'lga tushgan, bir qismi qolgan.
ve o pulni olib chiqishini aytib turib o'sha ko'p qavatli turar joylarning bittasiga kirib ketgan. Kirib ketgandan keyin qaytib chiqmagan. U bizdan haydovchi kutib o'tirgan, chiqmagan. U vaholanki u o'sha nimani uyini orqa tomonidan chiqib ketgan bo'lgan ekan. Keyin haydovchimiz bir necha marta telefon qilgan, Azamat aka ham telefon qilgan sudlanuvchiga, lekin telefonni ko'tarmagan. Bularni shu oldindan maqsadi bo'lgan, o'sha nimani tovarni olib shu yashirin ravishda voqea joyidan yashirinish maqsadi bo'lgan bularni. Keyinchalik biz bilsak, sudlanuvchi Turkiya davlatiga chiqib ketganligi ma'lum bo'ldi va biz ariza bilan murojaat qildik. Ariza bilan murojaat qilganimizdan keyin ichki ishlar organ tomonidan tergov harakatlari o'tkazilib, ya'ni bularni o'sha Sardor deb tanishtirgan ismi Sharifni Sardor deb tanishtirgan shaxs qo'lga olindi va u tergovda javob berdi, sudda ham javob berdi va mana ikkinchi shaxs sifatida sudlanuvchi Turkiya davlatidan keltirildi va bizaga yetkazilgan zararlar endi to'liq shaklda qoplab berilgan hozirgi kunda. Bizani davo janjalimiz yo'q. Hech qanaqa zarar bo'yicha ham masalamiz yo'q. Rahmat. Savollar bormi? Yo'q, hozircha. Rahmat. O'tiring. Sud majlisida jabrlanuvchini eshitdik. Sud tergovini yakunlasak bo'ladimi, hurmatli tomonlar? Bo'lmasam sud tergovini yakunlagan deb hisoblab tomonlar muzokarasiga o'tamiz. Marhamat, birinchi o'sha davlat ayblovchisiga so'z. Hurmatli sud, mana bugun biz Jinoyat kodeksining 168-moddasi 2-qismi A B bandi bilan Shamsiyev Fayzulloh Xo'ja Turg'un o'g'liga nisbatan bo'lgan jinoyat ishini ochiq sud majlisida qonuniy tartibda har tomonlama, to'la va xolisona sudlanuvchining o'zini himoya qilish uchun barcha sharoitlar ta'minlangan holda ko'rib chiqib, ish bo'yicha qonuniy to'xtamga kelish arafasida turibmiz. Aniqlanishicha Shamsiyev o'zining jinoiy sherigi Sattorov Shahzod Bahriddin o'g'li bilan oldindan jinoyat il biriktirib, bir guruh bo'lib, o'zganing mulkini aldash va ishonchni suiiste'mol qilish yo'li bilan o'zganing mulkini talon-toroj qilish maqsadida 2020 yil 28 iyul kuni Toshkent shahar Shayxon Tohir tumani Maxtumquli tor ko'chasida joylashgan 2 qavatli binoning oldida bo'la turib, shu yerda Getter Group MCJ xodimlarining ishonchiga kirib, MCJ'ning TikTok, Nutella, Raffaello va Kinder nomli jami 79 million so'mlik qandolat mahsulotlarini sotib olish uchun buyurtma qilib, 46 million so'mlik qandolat mahsulotlarini firibgarlik yo'li bilan qo'lga kiritgan. Sudlanuvchi Shamsiyevning aybi, uning o'z aybiga to'liq iqrorligini bildirib bergan ko'rsatuvidan tashqari, ariza, tushuntirish xati, tilxat va uning ashyoviy dalil deb topish to'g'risidagi qarori hamda ichidagi boshqa obyektiv dalillarning yig'indisi bilan hamda aybiga iqrorlik to'g'risidagi kelishuv bilan o'z tasdig'ini to'liq topgan. Sudlanuvchi Shamsiyevning jinoiy harakatlari dastlabki tergov organi tomonidan Jinoyat kodeksining 168-moddasi 2-qismi A B bandi bilan to'g'ri malakalangan. Sudlanuvchi Shamsiyevga nisbatan jazo tayinlashdi. Uning o'z aybiga iqrorlik bildirib pushaymonda ekanligini, voyaga yetmagan farzandi borligini, jazoni yengillashtiruvchi holatlar deb topish, uning harakatlarida jazoni og'irlashtiruvchi holatlar aniqlanmaganligini inobatga olish lozim. Shunga ko'ra, Shamsiyev Fayzulloh Xo'ja Turg'un o'g'lini Jinoyat kodeksining 168-moddasi 2-qismi A B bandlarida nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir etganlikda aybli deb topishingizni hamda aybiga iqrorlik to'g'risidagi kelishuvni qanoatlantirib berishingizni, unga nisbatan ish haqqining 10% miqdorida davlat daromadi hisobiga ushlab qolgan holda 1 yil 6 oy muddatga axloq tuzatish ishlari jazosi tayinlashingizni, unga nisbatan qo'llanilgan qamoqqa olish ehtiyot chorasini bekor qilib, qamoqdan ozod etishni fuqaroviy da'vogar vakili Rustamovga nisbatan jinoyat natijasida yetkazilgan moddiy zarar qoplanganligini inobatga olishingizni, ashyoviy dalil, SMS xabarnomalari, jinoyat ishi hujjatlari bilan birga saqlanishini so'rayman. Marhamat, jabrlanuvchi keling. Sudda sizga muzokara uchun so'z, suddan nima so'raysiz? Endi haqiqatan ham mana ish jarayonini ko'rib chiqdik. Tergovda, dastlabki tergov davomida sudlanuvchi ham aybiga iqrorlik bildirgan. Bizga jamiyatimizga yetkazilgan zararni to'liq qoplab berganligi sababli shu qonunda ko'rsatilgan tartibda yengilroq jazo berishingizni so'rayman. Hozirgi kunda da'voyimiz yo'q hech qanaqa. Rahmat, o'tiring. Marhamat, muzokara uchun so'z himoyachiga.
Hurmatli raislik qiluvchi, hurmatli sud protsessi ishtirokchilari, bugun biz O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 2-qismi A bu bandlar bilan ayblangan Shamsiyev Fayzulloh Xo'ja Turg'unovga oid jinoyat ishini sudda ko'rib, sud muzokarasiga yetib keldik. Meni himoyam ostida bo'lgan Shamsiyev sudda bergan ko'rsatmalarida quyidagilarni, ya'ni tergovga o'zi kelib topshirganini, unga e'lon qilingan aybga to'liq iqrorligini, jinoyat yuzasidan jabrlanuvchi Rustamovga yetkazilgan zararni qoplab berganligini, o'z qilmishidan chin ko'ngildan pushaymonligini, jabrlanuvchining unga nisbatan biror bir e'tirozi yo'qligini bildirib, Jinoyat kodeksining 71-moddasiga asosan jazo qilishni so'radi. Jinoyat ish hujjatlarida jabrlanuvchiga yetkazilgan zarar to'liq qoplanganligini tasdiqlovchi hujjatlar mavjud. Shunga ko'ra yuqoridagilarni inobatga olib, sizdan himoya ostida bo'lgan Shamsiyev Fayzulloh Xo'ja Turg'unovni qilgan ishidan pushaymonligini, o'z xohishi bilan tergovga kelganligini, muqaddam sudlanmaganligini, oila ahvolini va jabrlanuvchiga yetkazgan zararini to'liq qoplaganligini inobatga olib, unga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 71-moddasini qo'llab jazodan ozod qilinishini so'rayman. Rahmat. O'tiring. Marhamat, sudlanuvchi. Siz himoyangiz uchun so'z va oxirgi so'z. 100% aybimni qilolman, pushaymonman. Suddan nima so'raysiz? Ozodlik. Qo'shimchalar bo'lmasam, sud qaror qabul qilish uchun alohida xonaga chiqdi. O'rningizdan turing, sud kelyapti. O'zbekiston Respublikasi nomidan hukm. Shamsiyev Fayzulloh Xo'ja Turg'un o'g'li tomonidan aybga iqrorlik to'g'risida kelishuv tuzish haqidagi iltimosnomani qanoatlantirish haqidagi Shayxontohur tuman prokurorining qarori qanoatlantirilsin. Shamsiyev Fayzulloh Xo'ja Turg'un o'g'li O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 168-moddasi 2-qismining A va B bandlarida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybli deb topilsin. Unga nisbatan Jinoyat kodeksining 168-modda 2-qismini ning A va B bandlari bilan ish haqining 10% miqdorini davlat daromadi hisobiga ushlab qolgan holda 1 yil 6 oy muddatga axloq kuzatish ishlari jazosi tayinlansin. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 62-moddasi tartibida Shamsiyevning qamoqda saqlangan har bir kunini axloq kuzatish ishlari jazosining 3 kuniga tenglashtirib hisobga olgan holda tayinlangan axloq kuzatish ishlari jazosidan chegirib tashlab o'tash uchun ish haqining 10% miqdorini davlat daromadi hisobiga ushlab qolgan holda 1 yil muddatga axloq kuzatish ishlari jazosi qoldirilsin. Tayinlangan axloq tuzatish ishlari jazosi mazkur jazo ijrosini nazorat qiluvchi organlar belgilab bergan joylarda o'tattirilsin. Jazo muddati Shamsiyev jazoni o'tash uchun yuborilgan korxona, muassasa, tashkilotda ish boshlagan kundan boshlab hisoblansin. Hukm ijrosi Toshkent shahar Shayxontohur tumani ichki ishlar organlari probatsiya bo'limi zimmasiga yuklatilsin. Shamsiyevga nisbatan qo'llanilgan qamoq qolish tarzidagi ehtiyot chorasi bekor qilinsin va darhol sud majlisi zalida qamoqdan ozod etilsin va unga nisbatan munosib xulq-atvorda bo'lish to'g'risidagi tilxat tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilib, hukm qonuniy kuchga kirgandan so'ng bekor qilinsin. Chiqaring, komandir. Shuningdek, fuqaroviy da'vogar vakili Rustamovga nisbatan jinoyat natijasida yetkazilgan moddiy zarar qoplanganligi inobatga olinsin. Ashyoviy dalil deb e'tirof etilgan Shamsiyev tomonidan yozilgan bir dona tilxat va Shamsiyev hamda Sattorovlarning Telegram ijtimoiy tarmoqidagi yozishgan SMS xabarnomalari jinoyat hujjatlari bilan birga saqlansin. Manfaatdor tomonlarga jinoyat natijasida yetkazilgan boshqa moddiy va ma'naviy zararlar yuzasidan fuqarolik ishi yuritish tartibida sudga murojaat qilish huquqi mavjudligi tushuntirilsin. Kelishuvni tasdiqlash haqidagi qaror hamda hukm ustidan apellyatsiya shikoyati 10 kunlik muddat ichida, shuningdek sudlanuvchi va jabrlanuvchi tomonidan hukmni nusxasi topshirilgan kundan boshlab shu muddat ichida berilishi mumkin. Agarda apellyatsiya shikoyati berilmagan bo'lsa, hukm qonuniy kuchga kirgan kundan boshlab tomonlar tarafdan kassatsiya tartibida protest va shikoyatlar mazkur sud orqali Toshkent shahar sudiga berilishi mumkin. Sud majlisini yopiq deb e'lon qilaman.